Assalomu alaykum. Sports xabarlari kanaldasiz. Bu kanalda o'zbek va jahon sportiga oid eng so'nggi xabarlar birinchi bo'lib sizga taqdim etiladi. Kanalimizga obuna bo'ling va eng so'nggi yangiliklardan boxabar bo'ling. Biz boshladik. Klopp Liverpoolni tark etmoqchi. Klubining o'rniga ikki murabbiy nomzodini ko'rib chiqdi. Liverpool bosh murabbiy Yurgen Klopp jamoani tark etishi mumkin. Manbaning yozishicha, germaniyalik mutaxassis ingliz klubini tark etish haqida jiddiy o'ylamoqda. Qayd etilishicha, Liverpool klubi rahbariyati ham Yurgenning jamoani tark etmoqchi ekanligidan xabardor va uning o'rniga ikki nomzod murabbiyni ko'z ostiga olib qo'ygan. Dastlabki da'vogar sifatida Mauricio Pochettino nomzodi ko'rilmoqda. Argentinalik mutaxassis o'tgan mavsum Tottenhamni tark etgach, hozirgacha hech bir klubda ishlamayapti. Liverpool Pochettino bilan kelisha olmagan taqdirda klub Leeds bosh murabbiyi Marcelo Bielsaga taklif bilan chiqadi. Leedsni Championshipdan APLga olib chiqqan argentinalik murabbiyning jamoasi Premier Liga turnir jadvalida 4-chi o'rinda bormoqda. Sof savdo 4 yildan beri ishlaydi va hozirgacha 100 mingdan ortiq mijozlarga foydasi tekkan. Shu ko'rib turganlaringiz hammasi sof savdo mijozlari. Agar foyda bermasa pulingiz qaytariladi. 2 oyda soch yoki soqol chiqaradigan, 1 oyda 8-10 kg semirtiradigan yoki aksincha 7-10 kg ozdiradigan, qorinlarni yo'qotib press chiqaradigan, oq dog' va psoriazni 100% yo'qotadigan, bo'y o'stiradigan va erkaklik quvvatini 5 barobar oshiradigan. Eng asosiysi, tabiiy mahsulotlarni arzon narxda sotib oling. Doimiy mijozlarga sovg'alar bor. UFC 254. Xabib 6 million dollardan ko'proq pul oldi. Liliya Shakirovacha. Xabaringiz bor, yaqinda UFC 254 jang kechasi bo'lib o'tdi va markaziy jangda rossiyalik Xabib Nurmagomedov vaqtinchalik chempionlik kamari sohibi Justin Gaethje'ni mag'lubiyatga uchratdi. Jangdan keyin Xabib faoliyatini yakunlaganini ma'lum qildi. Ushbu jang uchun PFP jadvali yetakchisiga aylangan jangchi 6 million 90 ming dollar ishlab topdi. Shuningdek, ushbu jang kechasida hamyurtimiz Liliya Shakirova o'z debyutini amalga oshirdi va ilk jangida Lauren Murphyga imkoniyatni boy berdi. Ushbu bellashuv uchun Shakirova 13,5 ming dollar gonorar oladigan bo'ldi. Patris Evra Vandibek Miyuga kerak emasdi. Manchester United sobiq futbolchisi Patris Evra jamoaning yangi futbolchisi Donny Vandibek haqida fikr bildirdi. Vandibekka qarshi hech qanday xusumatim yo'q, ammo bu futbolchini nega sotib oldik o'zi? U hamma o'yinimizni biz qatori tribunadan tomosha qilyapti. Aslida Donny bizga kerak emasdi, deydi Evra. Ma'lumot uchun, Vandibek joriy mavsumda APL doirasida Qizil Iblislar safida jami 59 daqiqa harakat qilgan bo'lsa, Yevropa Chempionlar Ligasi doirasidagi PSG bilan bahsda u 2 daqiqa to'p surdi. Barcelona bosh murabbiyi 12 o'yinga diskvalifikatsiya qilinishi mumkin. Barcelona bosh murabbiyi Ronald Koeman La Liga 7-chi tur doirasidagi Realga qarshi o'yindan keyin uchrashuv bosh hakamini tanqid qilgani uchun uzoq muddatga diskvalifikatsiya qilinishi mumkin. Mag'lubiyatli uchrashuvdan keyin Koeman hakamlarning barcha qarorlari Barsaga qarshi ishlagani haqida gapirgandi. Manbaning yozishicha, Niderlandiyalik murabbiy ustidan shikoyat xati tartib-intizom qo'mitasiga topshirilsa, ish ko'rib chiqiladi. Disiplinar kodeksga ko'ra hakamlar harakatini bir yoqlama tarafkash qilganlikda ayblab, uning ishaniga omma oldida nomaqbul so'zlar ishlatilsa, rasmiy shaxslarning 4 uchrashuvdan 12 ta o'yingacha diskvalifikatsiya qilinishi yoki 3000 yevrogacha jarimaga tortilishiga sabab bo'ladi. Ronaldoning 3-chi testi ham musbat chiqdi. Barsaga qarshi o'ynash uchun seshanba kuni yana test topshiriladi. Juventus forvardi Cristiano Ronaldoning navbatdagi testi ham futbolchida koronavirus borligini aniqladi. Manbaga ko'ra, portugaliyalik hujumchining shanba kuni topshirgan 3-chi testi natijasi ham musbat chiqqan. Shunga qaramay, 35 yoshli futbolchi o'zini yaxshi his qilmoqda, yakka o'zi mashg'ulot o'tkazmoqda. Ronaldo bugun A Seriya doirasida Veronaga qarshi uchrashuvni o'tkazib yuborsa-da, Cristiano Chempionlar Ligasi doirasidagi Barsaga qarshi o'yinda maydonga qaytishi mumkin. Buning uchun Ronaldoning seshanba kungi topshiradigan test natijasi manfiy chiqishi lozim. Ma'lumot uchun, Juventus va Barcelona o'rtasidagi uchrashuv 28 oktyabr, chorshanba kuni o'tkaziladi. Ronaldinho koronavirusga chalindi. Barcelona, Milan klublari va Braziliya milliy jamoasining sobiq yarim himoyachisi Ronaldinho koronavirusga chalindi. Koronavirusga test topshirdim, ijobiy natija chiqdi.
Hammasi joyda, kasallik alomatlari yo'q, barchani quchoqlab qolaman deb yozadi 40 yoshli braziliyalik Instagramdagi sahifasida. Pirloga yangi Ronaldo kerak. Turin klubi rahbariyati Sporting yarim himoyachisi Joelson Fernandes uchun kurashga qo'shildi. Portugaliyada yangi Ronaldo laqabini olgan Fernandesga ayni paytda Ajax, Arsenal va Borussia Dortmund kabi jamoalar jiddiy da'vogarlik qilmoqda. Turinliklar 17 yoshli iste'dod egasini qishki transferlar vaqtida o'z safiga qo'shib olishni maqsad qilgan va tez orada muzokara o'tkazishga tayyorgarlik ko'rmoqda. Ronaldo Real'dan ketgandan beri Messi El Clasico'da gol ura olmayapti. Barcelona hujumchisi Lionel Messi La Liga'ning 7-inchi turdan o'rin olgan Real'ga qarshi o'yinda to'p kirita olmadi. Argentinalik futbolchi so'nggi 3 mavsumdan beri madridliklar darvozasini ishg'ol qila olmayapti. Uning El Clasico'dagi quruq o'yinlari soni 6-taga yetdi. Messi so'nggi bor Real darvozasiga 2018 yil 6-mayda gol urgan. 2-2 hisobi bilan yakunlangan bahsda Cristiano Ronaldo ham o'z hisobiga gol yozdirib qo'ygandi. Shundan so'ng portugaliyalik forward Juventusga o'tgan. Jaloliddinov, Shomurodov va O'ronov yevropaliklardan kuchsiz emas. Yozgi transferlar mavsumida Bunyodkordan shov-shuvli tarzda Lokomotivga transfer qilingan Jasur Jaloliddinov ayni paytda Tambov futbolchisi hisoblanadi. Tamboviliklar 18 yoshli futbolchimizni mavsum oxirigacha ijaraga olgan. Jasur yangi jamoasida ham Premier Ligada debyut qilishga ulgurgani yo'q. Hamyurtimiz jurnalistlarni qiziqtirgan savollarga javob berar ekan, faoliyatiga doir muhim ma'lumotlar haqida ham gapirdi. Lokomotiv bosh murabbiyi Marko Nikolich yaxshi mutaxassis va futbolchilar bilan qanday muloqot qilishni biladi. Buning ustiga u juda hissiyotli, doim futbolda emotsiya muhim rol o'ynashini ta'kidlaydi. Nikolich qo'l ostida Lokomotiv standartlardan unumli foydalanyapti. Temir yo'lchilar standartlardan gol urib, shunday vaziyatda o'z darvozasi daxlsizligini saqlab qolmoqda. Meni Lokomotiv yo'lnishimda ham Nikolichning hissasi katta bo'lgan. Menga bosh murabbiy qiziqayotganini aytishdi. O'z navbatda men uning yoshlar bilan ko'p ishlaganini bildim va menga ham yordam berishiga ishondim. Yuri Viktorovichning gapi bo'yicha uning o'zidan so'raganingiz ma'qul. O'zimga kelsak, men Joao Mario darajasiga yetishim uchun hali ko'p mehnat qilishim kerak deb hisoblayman. Chunki Yevropa chempionatida g'olib chiqish har kimga ham nasib qilavermaydi. Bilasizmi, har kimning o'z fikri bor. Ba'zi narsalarni izohlash mening ishim emas. Menimcha individual taqqoslash kerak. Misol uchun Eldor Shomurodov Genoa, Oston O'runov Spartakga o'tdi. Ular yaxshi o'yinchimi? Albatta shunday. Demak, O'zbekiston futboli kuchaymoqda. Bu fikrlarni Qirg'izistonlik Ahmedov va Qozog'istonlik Zaynuddinov haqida ham aytish mumkin. Bular yaxshi ko'rsatkich deb o'ylayman degan Jaloliddinov. Sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabarlar aynan shulardan iborat edi. Agarki kanalimiz sizga yoqqan bo'lsa, ushbu videoga like bosing va tezda kanalimizga obuna bo'ling. Biz esa ishlashda davom etamiz.